Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Do'stlar, mana biz Toshkent viloyati Qibray tumanidamiz. Bu yerda mana shu ko'rib turgan uchastka sotilmoqda. Uchastkamiz maydoni 8 sotidan iborat. Paltarashka uyimiz, mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli qurilgan. Hozir biz tashqaridan kirmoqchi edik, bu yerda darvozani o'rni topilgani uchun hovlini ichkarisini ko'rsatishga harakat qilib boraman. Mana atroflar polnosh shlakoblokdan o'rab qo'yilgan. Xonadon yangi qurilgan, o'zlari uchun qurishgan ekan. Uyda ko'rsatishga harakat qilaman xonalarini. Mana do'stlar, uyimiz pishgan g'ishtdan qurilgan. Fundamentlarni ko'ryapsizlar. Mana yuqori tom qismlari. Bu kirish darvozaxonasi. Darvozaxonani ko'ryapsizlar. Uyimizni darvozaxona tepasi ham bo'lmasa sifatli plita yotqizilgan. Bu yerda podvalimiz, ya'ni uy ko'rinishda qilingan. Yer ostiga 1 metr, 1.5 metr atrofida beton quyilgan, bemalol ko'rib turib, uyning yana balandligini to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Bu yerda bitta xona bor, va ikkinchi xona. Xonamiz portichkasi olib qo'yilgan ekan, shunga qorong'i. Albatta, agar shu uy qiziqtirsa, bemalol kelib ko'rib kelsangiz bo'ladi. Uning bahosini sizlarga aytaman, 72 ming dollar deyapti. Mana bu joyda ham podvalimiz bor. Bu keyinchalik ochilgan ekanda aka. Keyin ochgan ekansiz-da. Mana bu podval yana bitta. Bu yerda ham plita yotqizilgan. Bu yana nima degani? Katol, makonlar qurmoqchi bo'ldim. Mana katol, ha? Endi yuqoriga chiqamiz. Yiqilib tushmasak bo'ldi. Mana chiqqanimizdagi bu hol qismi. O'ng qo'limizda kuxna bo'ladi. Kuxnamiz. Proyekti borasizda? Ha. Proyektlarni ham videoda qo'yib boraman. Albatta. Kvadrat metrlar hammasi aniq yozilgan. Patolog balandligi qancha dedingiz? 330 balandlikda patologlar. Bu yerda mana alohida deraza uchun joy qoldirilgan va yana bitta qo'shimcha fortishka ko'rinishdagi deraza romiga joy qoldirilgan. Keyin yana e'tibor qaratinglar. Yuqorimizga ham plita qo'yilgan. Xohlovchilar bo'lsa, kelajakda mansalda qilib olsa bo'ladi. Keyingi xona bu sanuzel xonasi, yuvinish xonasi. Sanuzel 180 ga necha metr uzunasi bor aka? 5 metr. 5 metr, 180 ga. Bu xonamiz, bu xonamiz bo'lyapti. Spaniya. Bu yerda mana podval qilinmagan, kelajakda hol qilsa bo'ladi. Bu qanaqa xona? Bu ham detskiy spaniya. Detskiy spaniya. Bu 3 metrga to'g'ri shekli, 3ga to'g'ri. Mana 3ga to'g'ri. Bu yonidagi xona. Bolalar, ya'ni qizlar uchun qilingan xona. Derazasi bor albatta, g'ishtlar qo'yishgan. A belidan beton o'tgan ekanda, plita. Mana bu xona xohlasangiz mehmonxona qilsa bo'ladi, zal qilsa bo'ladi. Xohlasangiz yana kirib xona uchun foydalansa bo'ladi. Yuqoridagi xonamiz bo'lyapti. Mana kattagina zal. 10ga 5 ha? Mana 50 kvadrat iborat katta zal. Mana yuqorida chiqadigan joyimiz bor, yerda kichkinagina joy qoldirilgan, lekin kelajakda yana katta qilib ochilsa bo'ladi. Va mansarda xonani mansarda qilsa bo'ladi. Patolog balandligi qancha o'rtasi? 5 metr. 5 metr ha? Eng chekkasi. Chekkasi esa 70-80 bo'lsa kerak, mana shu tom qismi do'stlar. Mana do'stlar, endi derazadan biz ko'chani ko'rsatamiz. Bu ko'cha 100 da. Mana asosiy ko'chamiz. Manzillarni hozir aytib o'tamiz, hammasi tushuntirarli qilib. Orientir nima bor aka bu yerda? Orientir. Shunaqa 7 km Bo'rota jamoa qilgan, Bo'rota. Bo'rota mahallasi. Selvoz institutidan 7 km ekan. Bo'rota jamoa xo'jaligi mahallasi. Bo'rota. Mahallasi. Hozir Bo'rota bo'ldi. Mana do'stlar, mana shu uyimiz sotilmoqda. Bu yerda maklerlar yo'q, xonada egalari bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilib shu uyni sotib olsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekran oldi. Ko'rishguncha, xayr bo'lsin.